Assalomu alaykum, yurtdoshlar, Yusuf Moto kanalining подписчик lari. Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanidagi Yusuf Moto do'konimizda yangi partiyadagi yangi texnikalarimiz keldi. Zubr Monster 1105. Siz istagan 1105 1125 4x4 пол kabinali, narxi 61 million so'm. Komplektida frezasi bor. Xo'p, o'sha yangi dizayndagi odamlarni ko'nglidan joy olgan, mehrini qozongan o'sha 1105 imizdan to'rt farali, поворот lari bor. Yog' datchik, suv datchik va akkumulyator amper datchiklari bor. Silindrlari ikkitali. 1.10 frezasi bo'ladi komplektida и ikki korpus плуг i bo'ladi. Narxi 32 million so'mdan. Oldiga жатка larni bemalol установка qilib, жатка larni bosaversanglar bo'ladi. Xo'p, hozir жатка ni установка qilish jarayonida bitta video съёмка qilib ko'rsatamiz. Bizda xohlovchilarga жатка larni chiroyli qilib установка qilib beramiz. U установка qilib berishi alohida summa bo'ladi. Xo'p, mana подписчик larimizga заказ ga binoan mana 1105 imizga жатка ni установка qilib beryapmiz. Xudo xohlasa, chiroyli o'xshasa layklarni bosib, banglatib tashlaymiz va kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol kelaverasizlar. Sifatli qilib, chiroyli qilib ishlab beramiz. Жатка miz 7,5 million so'm. Zubr Monster 1105imiz 32 million so'm. Buni hech qayerda uncha munchaga жатка ni регулировка qila olmaydi. Faqat Yusuf Moto do'konida жатка larni установка qilib, ishlatib ko'rsatib beramiz. Xudo xohlasa kelaverasizlar. Layklarni bosib, banglatamiz, obuna bo'lib qo'yamiz.